Gruziyaning 3-chi yirik shahri Batumida hamyurtlarimizning tashabbusi bilan Wonderland Express xalqaro kompaniyasi tomonidan zamonaviy multimodal terminalning qurilish ishlari jadal davom etmoqda. Yangi transport dahlizi orqali Markaziy Osiyodan mahsulotlarni Qora dengiz sohili, undan keyin esa dunyo bozoriga yetkazib berish rejalashtirilmoqda. Bu eng qisqa va samarali yo'nalishga aylanishi kutilyapti. Hozirgi paytda Amerikaning Trammo kompaniyasi bilan qo'shma korxona tashkil qilish haqida bitim imzolandi. Keling, 20 million AQSh dollardan ziyod mablag' sarmoya qilinayotgan obyekt bilan tanishib, Gruziyaga ham sayohat qilamiz. Zamonaviy multimodal terminal Markaziy Osiyoda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni tranzit qilish, qayta ishlash va saqlashga ixtisoslashadi. Bu yerda 60 ming tonnagacha mineral o'g'itlarni saqlash mumkin. Marshrut quyidagicha. Birinchi bo'lib mineral o'g'itlar Baku portida jamlanadi. U yerdan temir yo'l orqali Batumiga yetkaziladi. Biz Kaspiy dengizi Markaziy Osiyodan Qora dengizga va bu orqali Yevropa bozorlariga tovarlarni yetkazib berish nuqtai nazaridan yangi imkoniyat uchun behad minnatdormiz. Wonderland Express va Trammo kompaniyalariga mamlakatingiz ijtimoiy iqtisodiy hayotida yangi bobni ochish imkoniyati uchun tashakkur bildiramiz. Bu haqiqatan ulkan voqea. Ma'lumki, mineral o'g'itlar mavsumiy mahsulot hisoblanadi va asosan ekish davridan avval xarid qilinadi. Mineral o'g'itlarning dunyo bozoridagi eng nufuzli ishtirokchilaridan biri bo'lmoq Amerikadagi Trammo kompaniyasining afzalligi shundaki, Amerikada mavsumga bog'lanish yo'q, chunki u qit'ada bir nechta qutb mavjud. Bu esa yil davomida mineral o'g'itlarning eksporti uchun O'zbekiston va Markaziy Osiyo davlatlari uchun katta istiqbollarni ochib beradi. Wonderland Express Investment Group Amerika Gruziya qo'shma korxonasining ijrochi rahbari Jaloliddin Avezov ta'kidlaganidek, mazkur yirik infratuzilmaviy loyihani amalga oshirish uchun so'zsiz sheriklar hamda ushbu sohada faoliyat yuritadigan yetakchi jahon kompaniyalari bilan hamkorlik muhim ahamiyatga ega. Hozir biz asosan Markaziy Osiyodan import qilinayotgan mineral o'g'itlarni ortish uchun mutlaqo yangi terminal quryapmiz. Tabiiy gazning boy zaxiralariga ega O'zbekiston, Qozog'iston va Turkmaniston mineral o'g'itlarni ishlab chiqarish bo'yicha o'z quvvatlarini oshirmoqda. Hozirgi vaqtda bu davlatlarning umumiy eksport salohiyati yiliga 5 million tonna. Biz Markaziy Osiyodan import qilinadigan ma'lum yuklar jahon bozorlariga qisqa muddatlarda yetkazilishi uchun yangi logistika dahlizi, transport yo'nalishini yaratyapmiz. Batumidagi yangi terminal xalqaro ekologiya standartlari va qoidalariga javob berishi ko'zda tutilgan. Hozirgi vaqtda uning qurilishi qariyb 60% ga bitgan. Pandemiyaning umumjahon pasayishi natijalariga ko'ra 6 oy davomida terminal qurib bitkazilib, foydalanishga topshiriladi. Gruziya hukumati vakillarining so'zlariga ko'ra, mazkur loyiha mahalliy iqtisodiyotni rivojlantirish va yangi ish o'rinlarini tashkil qilishga ulkan hissa qo'shadi. Biz uchun mazkur ulkan loyihaning tatbiq qilinishi katta voqea. Tarixdan ma'lumki, Gruziya sharqdan g'arbga va aksincha chet ellardan kirib keladigan yuk oqimlari sayohatchi va savdogarlar uchun darvoza bo'lgan. Biz doimo tarixiy buyuk ipak yo'lidagi muhim davlat bo'lganmiz. Shunday qilib, bugungi kunda Yevropa va Osiyo o'rtasida iqtisodiy munosabatlarning yangi sahifasi ochilmoqda.